qiziqarli savol-javoblar, intellektual o'yinlar va sport musobaqalari. Bularning barchasi yosh saylovchilar saylida jam bo'ldi. 27-oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatligiga saylovlar o'tkazilishi belgilangan. Ushbu muhim siyosiy jarayon doirasida yoshlarning faolligini oshirish va huquqiy madaniyatini yuksaltirish maqsadida turli tadbirlar o'tkazilmoqda. Yoshlar ishlari agentligi tomonidan e'lon qilingan va taqdim etilib kelinayotgan bir qancha loyihalar bilan tanishtirish va shu loyihalar atrofida yoshlarni bilim olishi, kitob o'qishga keng targ'ib qilish, xorijiy tillarni o'rganishga ham chorlash maqsadida tashkil qilindi. Targ'ibotning asosiy maqsadi yigit-qizlar o'rtasida saylov qonunchiligi bo'yicha tushunchalarni shakllantirish, ularning huquqiy savodxonligini hamda saylov jarayonlari haqida bilimlarini oshirishdan iborat bo'ldi. Uchrashuvda kelajak avlodning qiziqishlaridan kelib chiqqan holda turli pavilyonlar tashkil etildi. Yosh saylovchi sayli, ayniqsa birinchi marta saylovda ishtirok etadigan yoshlar uchun katta ahamiyat kasb etib, ularning kelajakdagi faol fuqarolik pozitsiyasini shakllantirishga yordam beradi.